Yo bala, assalamu alaikum. Odamdan ham maza ekansan. O'rtam, to'yda qancha kutdim men seni, kelmading. O'rta, qo'y shu narsalarni. Men to'yini olib qo'y. Nima qilaman? Qanaqa, yaxshi o'tdimi, glavniysi? Yaxshi. O'rta, eshitdim, zo'r bo'pti to'ying. Xabarim bo'ldi, bolalardan eshitdim. Eng so'nggi modadagi ko'ylaklarni kiyibsan, kiydiribsan, kelin bolaga eshitdim. Bitta narsa. Keyin o'sha oxirgi modada kiygan ko'ylagida, kecha to'yga olib chiqqan ko'ylagida xotiningni bitta olib chiq, bitta ko'ray do'stim. Nima do'st, ha? O'ylab gapiryapsan. Nima gapingni? Kecha 300 kishiga bookingni ko'rsatding-ku, 1000 dollar to'yana berolman senga. Nima qildi? Ko'ryapsanmi? San o'rta, o'sha ochuv-sochuv kiyimida to'yga olib chiqib ko'rsatishga nomus qilmabsan. Men kelib ko'rishga nomus qildim, o'rta. Ochuv-sochuv kiyimida to'yga olib chiqib ko'rsatishga nomus qilmabsan. Men kelib ko'rishga nomus qildim, o'rta.